Agar siz shu pomidor bodringli salatni yeb, shu yetarli, ichagim yaxshi ishlaydi deb o'ylasangiz, yo'q. Bu tarelkada atigi 3 gram kletchatka bor. 3 gram. Kunlik norma esa 40 gram. Shuning uchun sizga haqiqatdan yordam beradigan mahsulotlarni saqlab oling. 4-o'rinda qizil lavlagi. Bu ich yurgizadigan eng yaxshi mahsulotlardan biri. Menda lavlagidan keyin natija darrov bilinadi. 3-o'rinda kivi. Ko'pchilik bilmaydi, lekin kivi ko'p dori vositalaridan ko'ra yaxshiroq ta'sir qiladi. 2-o'rinda malina. Malinada boshqa sabzavotlarga nisbatan tarkibida kletchatka juda ko'p. Va g'olibimiz zig'ir urug'i, ya'ni lion urug'i. Kunda bir osh qoshiqni bo'tqa yoki yogurtga qo'shib iste'mol qiling va kunlik me'yorni bajargan bo'lasiz. Bu videoni hojatda ko'p o'tiradigan yaqinlaringizga yuborib qo'ying.